Bu ma'lumotlarni barcha xotin-qizlar bilganda edi. Kamqonlik, anemiya ko'plab xotin-qizlarga ta'sir qiladi. Hatto go'sht va qon ko'paytiruvchi mahsulotlar iste'mol qilgan bo'lsalar ham. Quyidagi ma'lumotlarni bilishingiz shart. Temirni o'zlashtirishdagi muammolar. Go'shtdagi temirni organizm har doim yaxshi o'zlashtirmaydi. Vitamin C yetishmasligi. Temirni so'rish uchun vitamin C kerak. Kofein, kalsiy va ba'zi mahsulotlar temir so'rilishini to'sadi. Hayz va homiladorlik. Bu davrda temirga ehtiyoj oshadi. Oziq-ovqat tanlashdagi xatoliklar. Go'shtdan tashqari boshqa temirga boy mahsulotlarni ham iste'mol qilish kerak. Oddiy qoidani yodingizda saqlang. Go'shtni vitamin C boy mahsulotlar bilan iste'mol qilish kerak. Temirga boy mahsulotlarni qo'shing. Gematolog shifokor bilan maslahatlashishni unutmang. Salomatlik va strategik rivojlanish instituti ijtimoiy tarmoqlariga obuna bo'ling.